U ham maydondan pul keladimi? Yo'q, bola ben ishini U yoqda topib tursa. Trekkini u yoqda yurib ham ishlab, pulini ishlab olsa minsa bo'ladi ekan. Bo'ladi. Doim saqlab turibdi bugun. Qozog'iston kelib pachatib yotibdi. Nov mashina qiziqish bo'lib turibdi. Damas. Damazmi? Necha foiz ekan bu? Ne gap so'z ekan bu? Buni bilib, xabarlashib, shu danışsadan so'rab, yaxshi bo'lishi uchun kelib turibmiz shu. Aha. Necha foizini to'lab olacaksınız? Xudo xohlasa 60 faizini. 60 faizini, ha? Tamam. Aryanı necha so'mdan tushib turibdi ekan buni? 2,5 milliondan tushib turibdi. To'lasa bo'ladi ish qilib, to'g'rimi? Zo'r. Mashina shu nov sotildi bu yerda. Uch sotdim. Necha öküz? Ha? Necha öküz sotdingiz? Birini sotdim, hozir yanarlarimiz bor edi. Bu Aha. shundan olacakmiz. Yetmayanni öküz satib berdingiz. Makara kunjara yedimi, nov yedi u? Sho'lqami? Bize kışlıkta var, pokarızıydı. Aha. Onca yem verirmiz bize bu. Ha. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Yaxshi keldingizmi? Harman. Nov mashina qiziqish bo'lib turibdi endi bugun. Xudo xohlasa, endi bilmayman, Cobalt neda turibmiz. Cobalt, hang? Sağ. Maqarang, misol hozir Xorazm avtotex xizmati sizda novlari yoqadi, novlari yoqmaydi. Endi bilmayman, hozir bu mashinani bir tezroq kelib bersalar, xudo xohlasa, keyin bir baholasak to'g'ri keladi. Rahmat. Nerdan keldingiz? Xivadan. Xivadan adınız kim? Mansuron. Xivadan Mansurbek ham bugun Xorazm avtotex xizmat saloniga kelgan Cobalt avtomashinasina qiziqib turibdi yurtdoshlar. Yurtdoshlar hammaga assalomu alaykum. Bugun Xorazm avtotex xizmat salonidan Labo bo'yicha bir chiroyli ma'lumot berib o'tamiz. Labo avtomashinalarimiz bugungi kunda ko'proq kelib turibdi. Ne gap so'z? Ya bir yangiliklarimiz bor, Amurbek akamiz aytib beradi. Assalomu alaykum. Assalomu Yaxshimisiz, alaykum. Qarman. Bugun Xorazm avtotex xizmat salonidan ko'rib turganimning shuncha Labo akasi bir 20siga ham o'xshaydi. Avvalambor assalomu alaykum. Xorazm Avtotex xizmat amalchilari. Labola bugun keldilar ham bu. Aha. Labomiz sal ishlab chiqarish kamroq bo'lib, talab ko'p bo'lgani sababli kelmaydi biroz vaqtdan beri. Bugundan xudo xohlasa kelishni boshladi. 15-20 kun deb o'tirdik. Xudo xohlasa 10 kunga tushirdik уже bugundan. 10 kun, hang? Ava rassotchaklardan bo'lsalar 10 kun, naqd puldan bo'lsalar bir 5 kunda beramiz nasib bo'lsa. Xudo xohlasa. Rahmat ha. Rahmat. Qarang, hozirgi kunda buni ya kredit masalasini nechuk bo'lib turibdi misol. Ne gap so'z? Rassrochka masalasini nechuk bo'lib turibdi? Rassotchka masalasi oldindan shu 30, 40, 50 foiz to'lab turadilar. Endi 25 foizdan to'lab mashina berib beramiz. 25 foiz, hang? Yurtdoshlar ko'rib turganlaringizdek, Lab avtomashinasini ham 25 foiz pulini to'lab, bemalol xarid qilib ketsangiz bo'ladi. Bu ham rassrochka hisoblanadi, qarang. Rassrochka hisoblanadi. 0 Rahmat. foizdan beramiz. Do'ngmadingizmi? Do'ng, do'ng. Ichana giraylik qani, ichanda bir qator guringlashamiz. Yes. Bugun xalq ko'p iss chiqqan hamma uyg'ondi, buni nechuk bo'ldi boğa? Ava. Ha? Bugun birinchi kun. Bugun birinchi kun, hang? Qolgan nechuk ma'lumot berib bilamiz hozir YouTube kanali uchun, yana masalan, yurtdoshlar chetda o'tirib ko'rib o'tiribdilar ko'pchilik insonlar. Ne gap siz hozirgi kunda? Kanal uchun bizada hozir Onix Tracker Damas avtomobillarni rassrochkalarimiz bor. Ya'ni 30% oxirgi nuqtasi hozir endi 25% dan to'lab olib keladilar. Ha. Onix Trackerni 20% dan to'lab olib keladilar. 20 foiz. Yova. Tushundim. Yaxshi, bugun odam ko'p. Umrbek aka, Odam zo'r. odam yaxshi, Bundan tashqari qiziqish yaxshi. Cobalt avtomobillarimiz ham shartnomalar bor. Damas 3 avtomobilimizda shartnoma tez kunda bo'lib qoladi nasib bo'lsa. Aha. Обязательно sani kanalımda va o'zimizni Xorazm Avtotex xizmat Instagram kanalimizda yoritib beramiz. Bo'ldi. Necha kun taxminan, masalan, toza Bir oy Damas ichida, ochilish? bir oy ichida. Bir oy ichida. Yurtdoshlar kuzatib turinglar, laykni bosib, obuna bo'lib tursangizlar, xudo xohlasa bir oy ichida toza Damas ham shartnoma ochilish imkoniyatlari bo'lib turibdi. To'g'ri emasmi? Ova. Boshqa yana nima gap so'z? Cobalt avtomobillarimizda shartnomalar bor. Ya'ni ikki xil pozitsiyasini. Style MCM 156 million 100 ming so'm va Midnight MCM 165 million 200 ming so'm. Ikki variantdan ham shartnomamiz bor. Avtomobilni yetkazib berish muddati bir hafta. Iso, inaku bo'ladi ekan-ku. Rahmat degin, salomat bo'lasiz. Tamom. O'rbek aka, rahmat. Qisqacha ma'lumotlar uchun, shunday xalqqa yetirib turganingiz uchun katta rahmat aytamiz sizga. Salomat bo'lasiz. Endi yurtdoshlar qaranglar, hozir xalqning fikrini bir qator bilamiz. Ne gap so'z? Kim nechik mashina qiziqib turibdi? Videoni oxirigacha ko'rib, laykni bosib, obuna bo'lib turinglar. Qiziqarli videolar xudo xohlasa bugun Temadamiz kanalida sizlar bilan birgalikda chiqib boraveradi. Rahmat hammaga. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Yaxshi keldingizmi? Harman. Nov mashina qiziqish bo'lib turibdi endi bugun. Xudo xohlasa, endi bilmayman, Cobalt neda turibmiz. Cobalt, hang? Sağ. Maqarang, misol hozir Xorazm avtotex xizmati sizda novlari yoqadi, novlari yoqmaydi. Endi bilmayman, hozir bu mashinani bir tezroq kelib bersalar, xudo xohlasa, keyin bir baholasak to'g'ri keladi. Rahmat. Nerdan keldingiz? Xivadan. Xivadan adınız kim? Mansuron. Xivadan Mansurbek ham bugun Xorazm avtotex xizmat saloniga kelgan Cobalt avtomashinasina qiziqib turibdi yurtdoshlar. Sizlar fikrlaringizni yozib qoldirsangizlar biz xursand bo'lamiz. Rahmat aka. Rahmat, yaxshi. Yana kimni so'zlatamiz? Bu doyani so'zlatadi. Harmanglar, harmanglar. Yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Doy yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Sog'ligingiz nechik? Nerdan keldingiz? Kazarsın. Qozog'iston. Adınız kim? Alınbay. Alimboy, nov mashina qiziqib turibsiz. Trekeri. Trekki. Olacakmisiz xudo xohlasa? Ava ya 220 milyon yakında alacak edik. 220 millionlikdanmi? Ha, karasından. Hisob qaradan. Qarasini olacaksınız. O'zi novni pulini olyapsiz buni endi xudo xohlasa. Nov satdingiz. Mashina shu nov sotildi bu yerda. Üç sattım. Necha öküz? Ha? Necha ikki sotdingiz? Birini sattık, ağzı yeni bor edi. Bu, Aha. şundan alacağımız. Yetmeyenini 200 satıp berdingiz. Doğru mu? Nechaga Endi ketdi? bakaram bunu yağı 3 yillikqa cho'zadigan. Ava shunga Olacakmiz, beramiz. ava. Xudo xolasa. Ha, shu- Mana qarang, 200 ketdi. Qo'ying, mashin bo'laveradi. 200 ketdi. Öküzde hem 25, 25 hem olmadı. Yaxshi. Necha yil boqdingiz ya uni? Hem 3 yil. 3 yil boqdingiz. Mana qarang, kunjara yedimi, nima yedi u? Sho'lqami? Ha, bize kışlakta var, pokarız iyi de, Aha. onun yem verelim bize bu. Ha, o'zingiz ya'ni gum qo'yasiz kukuruzlarni, Ha, yok ekemez, ekesiz mi? Ot veremiz bize. Zo'r. Bize yem alırız biz. Yem olmaysiz. O'ta boqadi ekan usta. Emallikdan shun desa o'tdan ko'proq foyda qoladi. Yem beradigan bo'lsa ko'proq pul yetib qoladi, ang? Bakın. Bunda ne fayda olur? Shuni ayting. Salomat bo'lasiz, umringiz uzoq bo'lsin. Necha yashdasiz? Ha? Necha yashdasiz? 77. Maydondan pul keladimi bu yer? Maydondan pul keladimi? Ha? Bu yer maydondan pul keladimi? Yok bu adam ben işini. U yonda topib tursa. Ha. Yurib tursa, yurtdoshlar trekkini u yonda yurib ham ishlab, pulini ishlab olsa minsa bo'ladi ekan. Ola da. Doim taxlab turibdi bugun. Qozog'istondan kelib pachatib yotibdi. O'kizini sotdim deydi axir. Ha. Basın, yaxshi. Nasib etsin. Şimdi bunu neden gösterecek? Endi bu televideniyeden görasiz televizordan. Aa, YouTube bormi uyda YouTube? Temadamiz deb yozasizmi? Yok bakara Chiqib keladi. bunda yağı Hazaristan Ayzat'ta da bu alınma bu de. Ha. Yaxshi. Yaxshi, yaxshi, yaxshi. Adınız kim edi? Mani adım Rahim bergan. Yaxşı. Salomat bo'ling, yaxshi. Yurtdoshlar ko'rib tursa, xalqning fikri bu. Qarmang, yaxshimisiz? Xalqning fikrini nima ozgina olsam danishamiz. Yaxshimisiz, sog'liq yaxshimi? Nima mashina qiziqish bo'lib turibdi? Damas. Damazmi? Necha foiz ekan bu? Ne gap so'z ekan bu? Buni bilib, xabarlashib, shu danışsadan so'rab, yaxshi bo'lishini kelib turibmiz shu. Aha. Necha foizini to'lab olacaqsiz? Xudo xohlasa 60%. 60 foizini, ha? Tamam. Aryani necha so'mdan tushib turibdi ekan buni? 2,5 milliondan tushib turibdi. To'lasa bo'ladi ish qilib, to'g'rimi? Zo'r. Tozadan moza qiziqish ish bo'lib turibdi. Xudo xohlasa endi Xudo xohlasa buni olali, keyin izini buni. Hisob. Uyda mol bormi, o'kizmi, nima bor? Yo'qmi hech bir? Sen bor, molim bor, hammasi. Bir narsani sotdingizmi hech bo'lmaganda mashina Yo'q, uchun yo'q. avvallab birov sotganlar ha? Yo'q, biza vaz sotib berolmaymiz. Hisob. Sotmay olasiz. Navorda ikkalamiz endi. Uy, ha? Ko'proq kelaversin. Ha, no. Izi ko'paysin. Nechanchi mashin bu? Uchinchi. Hisob, nasib etsin. Yo'la bo'lsin. Nereden geldiniz aytib bering. Xonqadan. Xonqadan. Xonqalar neyda yo'q, ayda yo'q, hammada bor. Ay ham chiqdi bular уже. Xonqalarda pul ko'p bo'ladi. Yozinglar darrov. Rahmat. Yaxshi. Yana kim? Og'a yaxshimisiz? Bugun so'roq qilamiz. Liboy kelib turgan odamni so'roqlaymiz bugun. Beragin og'a. Nereden geldiniz? Xivadan Xivadan. Nov mashina qiziqish bo'lib turibdi. mashina emas. Nov. Keldim. Prosta geldingizmi? Uyda mol bormi? Necha mol bor? 3-4 mol bor. 3-4 mol bor. Bu yaqinda mol sotib ko'rdingizmi hali? Yo'q qo'ysangiz ay. Yaxshi, yaxshi, yaxshi. Brat, bor, lekin aytasi kelmay turibdi. Pul ko'p, yaxshimisiz? Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Gel mana enamni so'rlatamiz. Yaxshimisiz? Tamam. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Nereden geldiniz? Bize Pobeda, Ankara'dan Hanka Pabidadan. Büyük hankarlar ko'p kelib turibdi. Nishatdi, sharlanma sotilib bo'ldimi ya уже? Issiqqina sotdingizmi? Hey? Sattık. Maşın alıp edim 30%'ını Tamam. töler. Hazinde almaka geldim. Hisob. Geldimi mashinangiz? Maşınım gelipti. Aha. Av mashin. Damas. Namaz. Rahmet prezidente. Rahmet. Bize şimdi şer şeraitleri yarat bereni için. Rahmat, salomat Şu bo'lasiz. avtosalon xadimlarına rahmet. Rahmat. Şimdi Xudo xalasa maşın alıp gidemiz. Nasib etsin. Yaxşı günler. Balondan to'ssin. Giramang xudo xohlasa, yaxshi. Bizani poddesh etib qo'llab-quvvatlab turinglar. Biz sizlar uchun chiroyli-chiroyli videolarni chiqarishga harakat qilamiz. Qarmang, yaxshimisiz? Bitdimi ishlar? Yana, buni ham so'rlatib beraverik, keling. Yaxshimisiz? Qarmang. Nima mashina? Namaz. Oldingiz axı kelibmi? Ketdi. Nima bir narsa sotib oldingizmi, to'g'ri uyda pul oldingizmi? Endi yarma yarı. Masalan, nima sotildi uyda? Uyda emas, shalla bor edi. Sholi bormidi? Bor. Sen Xonqadanmi ya? Ha? Xonqadanmiz? Yo'q, Qo'shko'pir. Qo'shko'pirlar ham sholi aka-da, hey. Sizlar ko'r Xonqalar aka deb yurmanglar. Qo'shko'pirlar ham eldilab boryapti. Shalla bor edi. Neler? Sotib berdingiz hammasini. Endi mashin bityapti xudo xohlasa. Tamam, teatr. Rahmat, salomat bo'lasiz. Yaxshi. Taniganlar solib like bosasiz. Rahmat. Yurtdoshlar nima deymiz? Shu gap shu, bizaniki. Xalq bilan ishlab turibmiz, qo'llab-quvvatlasangizlar, bundan ham chiroyli videolarni chiqarishga harakat qilamiz. Xorazm Avtotex xizmat salonidan xalq bilan birga degan bugun chiroyli bir video chiqardik. Rahmat hammaga.